Assalomu alaykum akalar, ukalar. Namangan viloyati Norin tumanidan video olyapmiz. Ko'rishlari mumkin. Adler tovuqlarimizdan. Hozirda 20% tuxum qo'yishni boshladi. Inkubatorlarni tayyorlab qo'ydik. Bir komplektini ochkizganini tayyorlab bostirib qo'ydik hozir. Yana 10 kun, 20 kunlarda ochib chiqishadi. Kimga shunaqa zotlardan kerak bo'lsa, nomer qoldirib qo'yamiz. Aloqaga chiqishlari mumkin. Bu yerda Adler sortimizda bu yoqda Jersey gigant deb qo'yishadi. Jersey gigantlardan qora 7 kilo, 6 kilogacha bo'ladi. Narigi tomonlarda induklarimiz bor, yana Jersey gigantlarimiz bor. Tuxumlari kerak bo'lsa, jo'jalari kerak bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Kelishilgan holatda yetkazib beramiz.